üstki tarafımda giyimlerimde tiyinyanı yok. Şu fakat pastki tarafımda burgumunu özü mecburla geçip, men rozuligimsiz nomusumga tegdim. Samarqandlik bir qotaskanla uchastkavoy haqida men o'zimni fikrimni bildiraman. Sizlar o'zlaringni fikrlaringni kommentariyaga yozishlaring mumkin. Telefonda men ayajon mendan rozi bo'ling, men o'zimni o'ldiraman. Mendan rozi bo'ling degan gapini eshitib, men tugadim men o'sha payt. U uchastkavoy kim? U zo'ravon qizlarni zo'rlab yuradigan uchastkavoy ekan. Men sendan boshqa dedi 50 ta qizni xizmat uyiga olib borib zo'rlaganman dedi. Spokoyni zo'rlagan. Uchastkavoy da etavi. Mana shu vaqtgacha kim biladi bu nechtasini zo'rlagan? Men roziligimsiz orqa tarafimga nima jinsiy aloqa qildi? Sizlarda qiz yo'qmi? Sizlarda opa singil yo'qmi? Ona yo'qmi? Sizlar nima osmondan tushib qolgansizlarmi? Qanaqa qilib ishlayapsizlar shunaqa nomard bilan? Men o'tirib bitta dasturxonda non yemayman men. Qoldim, u shu oyog'imni ko'tardi, orqa tarafimga ham zo'rladi. Uchastkavoy quturag'an it. Mana shunaqa tomi ketgan garang ishlab yuribdi, shartta kirgizib zo'rlab jo'natib beryapti. Chunki o'zimni o'ldirmoqchi edim. Men ayamga rozilik nima qilish uchun shunaqa bo'ldi, men shunaqa bo'ldim deb. Bu tomi ketgan xohlagan ishini qilishga kim haq berdi? Birontasi mana blogerlar sal xato qilib qo'ysa, olib tiqib qamayapsizlar. Bu qotaskanlar nechtasini zo'rlab yuribdi? O'sha ko'rpachaga qo'llarimdan ushlab, qo'lim bilan sochimni ikkalasini birdan ushladi. Men boshimni ham ko'tara olmadim. İşleyken joydagi nachalnik minsalari, boshqa hamkasblari, sizlar qaysi vijdon bilan ishlayapsizlar? Senga kim mulla? Qanaqa mulla senga o'zini nikoh o'qidi? Mullaga ham qonun yo'q. Hadi sen uchastkavoyda bunu nikohini o'qib qo'yaverasiz spokoyn. Lekin qonunda ko'rsatib qo'yibdi. Masalan, jinoiy ish qo'zg'aladimi, ishtirok bo'ladimi, nimalar qiladi deganda. Lekin bu mullavachchaga ham men ha demadim-da. Hech kim chora ko'rmaydi. Bilganini qilyapti. Bunaqa uchastkavoyni gap yolg'onga chiqib baylab qo'yish kerak ob bor. Habib Brat kanali. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimda Habib Brat kanali admini. Do'stlar, bugungi mavzumiz Samarqandlik bir qotaskanla uchastkavoy haqida men o'zimni fikrimni bildiraman. Sizlar o'zlaringni fikrlaringni kommentariyaga yozishlaring mumkin. U uchastkavoy kim? U zo'ravon qizlarni zo'rlab yuradigan uchastkavoy ekan. Mana shu yaqinda emas, bir ancha bo'ldi. Ko'p ijtimoiy tarmoqlarda videolari tarqagan, lekin beparva hech kim unga masalan shu qizchaga yordam qilay demayapti. Chunki deganda u bir kambag'alni qizi bo'lsa kerak. Shu otasi Rossiyada ishlab yurgan bo'lsa, aka-ukalari Rossiyada yurgan bo'lsa, bir qizi bilan bechora onasi uyida yurgan bo'lsa, endi uchastkavoyni formasini ko'rib, endi masalan olaman, o'laman degan bo'lsa, uchastkavoy shu qiz ishonib qolgandagini zo'rlanib qolgan. Uni olib borib, o'zini davlat tomonidan berilgan uyda, uchastkavoyga berilgan uyda spokoyni zo'rlagan. U uchastkavoy da etavi. Mana shu vaqtgacha kim biladi bu nechtasini zo'rlagan? Masalan, hamma yurtdoshlarimiz, masalan, ko'bi Rossiyada, yo Amerikada, yo bo'lmasa Koreyada ishlab yuribdi, to'g'rimi? Yosh kelinchaklar, ayollar, qizlar, mana shunaqa narsalar bo'lmasin, lekin shu uchastkavoyga borsa, uchastkavoy quturag'an it. Mana shunaqa tomi ketgan garang ishlab yuribdi, shartta kirgizib zo'rlab jo'natib beryapti. Dardini hech kimga ayta olmaydi. Aytsa, ayb o'zingda, o'zing yugurgansan deydi. Mana shu to'g'ri, bitta yarimta qizlar ham bor endi tomi ketgan. Lekin u degani hammasi ham shunaqa degani emas. Yaxshi qizlar ham mana shunaqa ahvolga tushib qolyapti. Chunki deganda ularni himoya qiladigan aka-ukalari chet elda ishlab yuribdi. Yaxshi uchastkavoylar ham bor, yaxshi organda ishlaydigan aka-ukalarimiz ham bor. Mana shularni obro'yiga putur yetmaydimi? Mayli bo'pti, men tushunmayapman. Ana shu uchastkavoy, mana shu, mana hozir rasmlarni qo'yib qo'yaman, menga farqi yo'q. Mana shu rasmdagi bola ishlayotgan joydagi nachalnik minsalari, boshqa hamkasblari, sizlar qaysi vijdon bilan ishlayapsizlar? Sizlarda qiz yo'qmi? Sizlarda opa singil yo'qmi? Ona yo'qmi? Sizlar nima osmondan tushib qolgansizlarmi?
qanaqa qilib ishlayapsizlar shunaqa nomard bilan? Men o'tirib bitta dasturxonda non yemayman mana shunaqa. Nonku yeyish tugul, mana shu bitta qishloqda yashamayman. Yo bo'lmasa bitta qanaqadir ish bo'lsa, ana shu ishlolmayman men unaqa unaqa bolalar bilan. Chunki deganda o'zim ham chet elda ishlab yuribman. Chet elda ishlab yurgan aka-ukalarimiz hammasi masalan xudo deydida, mana shu farzandlaridan uzoqda, ayollaridan, singillaridan uzoqda hammasi yuribdi-da. Bu qotaskalla zo'ravonlik qilib, bu uchastkavoyni uchastkavoy qilib mahallaga qo'yib qo'ygan bo'lsa, buni takovula qilib qo'yib qo'ygan yo'q bo'lsa kerak uchastkavoyni. Bu tomi ketgan xohlagan ishini qilishga kim haq berdi? Birontasi mana blogerlar sal xato qilib qo'ysa, olib borib tiqib qamayapsizlar. Bu qotaskallar nechtasini zo'rlab yuribdi? Nima uchun bunga qonuniy chora ko'rilmaydi? Mayli, buni aldab, masalan shu qiz endi zayevlanib yozibdi, boshqa qilibdi. Bo'ldi, seni olaman debdi bu uchastkavoy bo'lsa, u qizni olibdi, to'y qilibdi, lekin zakshda o'tmagan. Nikoh qilib qo'ygan, yashagan, yana bir oy yurgan, to'yni pulini chiqargan, yana haydab yurganda. Bu qizdir, hayotini rasvo qilyapsan-ku. Tomin ketganmi seni? Bitta qizni o'stirish uchun ota bechara, akukalari Rossiyada pacha chiqib ishlab yuribdi. A sen dalbayob nima qilyapsan? Bechora qizlarni xor qilib, ha desa, o'zidan ham bo'lganda deysizlar. Yo'q, menga qaranglar, o'zidan bo'lishiga majburlamasang, sen qizni ko'chadagi qizga gapirmasang, o'zidan o'zi sen dalbayobga gapirmasa kerak. Seni niyating buzuq bo'lgan. U qizni aldab kirgazgansan. Olib borib ishingni qilgansan. Yana aldab to'yni qilib, senga kim mulla? Qanaqa mulla senga o'zini nikoh o'qidi? Zaks bo'lmasa mullalar, masalan, nikoh menimcha hozirgi vaqtda nikoh o'qimaydi-da. Zaks bo'lgandan keyin nikoh o'qiydi. Lekin bular yo'q, buni bu uchastkavoylarga. Endi imini mana shu uchastkavoy, endi boshqalarini hali bilmayman. Endi yaxshilari juda ko'p, o'zim yaxshi yaqindan biladigan uchastkavoylar ham bor. Endi yaxshi o'zini vijdonan ishini qilib yuribdi deb o'ylayman-da. Lekin buni nikoh o'qigan mullaga ham qonun yo'q. Hali shu uchastkavoyda buni nikohini o'qib qo'yaveradi spokoyn. Lekin qonunda ko'rsatib qo'yibdi. Masalan, jinoiy ish qo'zg'aladimi, ishtirok bo'ladimi, nimalar qiladi deganda. Lekin bu mullavachchaga ham men ha demadim-da. Buni nikoh qilgan mullavachchaga. Sen mullavachchani ham ayoling bordir. Opa singillaring bordir. Pul desa hamman kalla taylami? Yo bo'lmasa uchastkavoy desa, bir yo'bona dirillab, dir qilib, oyog'iga osilma baring. Nimaga buni nikoh qilib, o'qib, zakshi bo'lmasa, endi bo'lsa hayda bergan. Aldab, mana hech qanaqa ishi yopilib ketdi, mazza qilib yuribdi. Kim biladi yana kimni, xotinini, kimnidir qizini zo'rlab yurgandir. Kim biladi buni? Tovog'ildi, menda ana shunaqa men shubham bor. Bu tortinmaydir shu ishni qilyapti. Bunga hech kim qonun yo'q, hech kim chora ko'rmaydi. Bilganini qilyapti. Bunaqa uchastkavoyni yab-yalang'och chiqilib baylab qo'yish kerak olib borib. Zora ko'rsin hammasi. Bu yerda biz majburligimizdan ishlab yuribmiz mana chet elda. Lekin ishi tushib oilasini masalan, uyida qanaqadir problema bo'lsa, yeri Rossiyada bo'lsa, aka-ukalar Rossiyada bo'lsa, kelinchaklar yugurib kimga boradi? Forma kiygan davlat xodimi deydi. Mana shu ishonadi. Davlat byudjetidan oylik olayotgan uchastkavoyga boradimi? Uchastkavoy, kiring deb ishini qilib jo'natibsiz. Kimga dardini aytsin bular? Bir nima desa o'zida ayb deydi, o'zi nima uchun bordi, u jalab deydi, boshqa deydi. Mana shunaqa qilib kelinchaklarni, singillarimizni mana shunaqa o'zimiz rasvo qilib qo'yapmiz. To'g'ri, rasvolari ham bor. Endi hammasi emas. Mana shu rasvo keyin mana shunaqa bo'lavergandan keyin u rasvo yo'lga kirib ketadi-da. Bunga bir chora ko'rilmasa, qonun bo'lmasa, bu kimsan sen demasa, bu uchastkavoy bo'lgandan keyin zo'ravor qonunni biladi. Mine qilib to'yni qilib turib qonunni biladi, bilganini qiladi-da. Qolganlar saligina xato qilib qo'ysa, olib borib tiqyapsanmi? Qonun hammaga bir bo'lishi kerak. Uchastkavoyni olib borib qamanglar. Uni ishdan haydashku tak-tak. Qonuniy jazosini ko'rish kerak bu. Qonuniy jazosini ko'rish kerak. Xudo xolasa inshaalloh videoni kengroq tarqatinglar. Men o'ylayman, mana shu yerda ko'rib turgan chet elda yurgan akukalarimiz Telegramlardan, WhatsApplardan tarqatib tashlanglar. Mana shu qotaskallar uchastkavoy ni to'lga ishlangan qamalganini biz ko'rishimiz kerak, eshitishimiz kerak.
videoni kengroq tarqatinglar. Kiringlar, Telegram, WhatsApp, hamma joyga tarqatinglar. Bu hozir bu uchastka o'ylardi, gapiradigan blogerlar ham qolmadi. Gapirsa bor qolmayaptan masini. A bular bilganini qilib yuribdi. Menga farqi yo'q, men gapiraveraman. Qarochi, bu qotaskanlarni qamagan vaqtini biz ko'rishni xohlaymiz. Mana shu Samarqandlik men shunaqa martakalarim bor-da. Kutanın suğur buladı. Lekin kanun var. Dev oylaydı hamma. Kanun kanı kanun. Kanun da kursatınlar. Bana şu uçaskı oydu hoppar kamayınlar. Biz kureylik ana şunu. Biz kureylik. Ana şunu kamalganını kureylik. İşte haydaşamaz. Kamalganını. Onun işini yaptı yaptı kılıp şerik bugünlerde hamazını hoppar kamış gerek. Şerik mi? Kamış gerek. Bechora ayol bilan qizi yugurib yurdi bu yoqdan bu yoqqa or nomus uchun. Aka-uka otalari menimcha Rossiyada yurgan ulardi. Bechoralarning hadisi ayb o'zida. Hadisi ayb o'zida. Bechora ayollarni bunday xo'rlamaslik kerak. Sen uchastka voy. Sen vijdoning bormi? Qonuniy mana shu narsani masalan shu organdan, boshqa joydan, prokuraturadan mana shuni so'raymiz biz. Qonuniy qamalishini xohlaymiz buni. Bu işler haydalışı emez, kamalışını. Nimege bu alda-valda tuy kılıp, hani mulla vatçaniyem, nikah kıyken mulla vatçaniyem, hop var, tıkış gerek. Yerteke zora kanun bu, kanundan korksun bana şunlar. İyi, üç aska oyman değil, mulla man değil, bilgenini kıladı. Oddi halka kıyın. Kızlar, biçoralar, hor bup gitti yaptı. Akukaları rast edip yürüptü. Nima bu taka ulama o kışlağı koyup koygen ha? Ortasıge kışlağıtı ortasıge uykurup birge yana o uçaska koygen. Bu taka ulak bilgenini kıp yürüptü. Kandaya kılıp bizi şu anamız. Bunaka mesela kutaskalli uçaska koygen. Yok aç gerek. Koçurum yok kılış gerek bunakalarda. Meni boshqa gam yo'q. Videoni kengroq tarqatinglar. Hamma tomonga tarqatinglar. Telegram, WhatsApp, TikTok, qarochi hamma ko'rsin. Mana shu guruhpasi bilan. Bu ishni yopti-yopti qilganlar bilan. Mana buni videoni tarqalishiga yordam qilishlaring kerak. Zora, sizlar biz hammamiz chet elda ishlab yuribmiz. A bu takovuloq qishloqda o'rtasidan yana davlat tomonidan uy qilingan. Davlatni byudjetdan oylik olyapti. Bilganini qilib yuribdi bu. Bilganini qilib yuribdi. Qizlarni zo'rlaydi. Kim bilan kelinchaklarni zo'rlab yotibdi. Buni olib borib qarash kerak. Mana kelgan videolarini ko'ring. Jalva qilib chopib yuribdi. Hech kim hamma beparvo. Beparvo bo'lmaydi. Biz singillarimizni xo'rlatib qo'ymaymiz. Qamalishini qo'g'laymiz. Yana aytaman, mana shu uchastka oydi qamalishini qo'g'laymiz. İşten haydal, oddi haydab qo'ymaysizlar. Agar qonun hammaga bir xil bo'lsa, endi bilmadim endi organda forma kiyib yurganlarga qonun yo'q bo'lsa, bilganini qilib yurishi mumkin. Agar qonun bo'lsa, mana shu bolani qamalishini men xohlayman. Zora boshqalarga o'rnak bo'lish uchun. Boshqalar shtobi bilsin. Mana shunaqa bo'lgan deb hamma joyga televizorlarda ko'rsatish kerak. Hamma joyda tarqatish kerak. Mana shunaqa uchastkavoy Samarqandda mana shunaqa chichib qo'ygan uchastkavoyda mana shu qilgani uchun qamaldi, mana shunaqa bo'ldi deb hamma joyda tarqatish kerak. Agar qonun bo'lsa. Qonun yo'q bo'lsa bilmadim lekin. Agar hozir qonunlaring ishlab turgan bo'lsa shunday qilinglar. Qonun faqat olib borib bitta-bitta oddiy xalqni blogerni bitta ayzi qayerda yo'q xatosini to'p turib qamash emas. Mana shunaqa marazlarni ham qamash kerak. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'linglar, videoni kengroq tarqatinglar. Yana aytaman, Telegramlardan hamma tomondan tarqatinglar, tarqatib tashlanglar. Yetib borsin mana shu yuqoridagi tashkilot, yuqori tashkilotda ishlayotgan yaxshi insonlarga yetib borsin. Prokuraturadan, nachalnik minsalaridan, hammasidan Samarqandning mana shu nachalnik minsalari mana shuni bilib turib, sizlar yopgan bo'lsalaring bilmadim men, sizlarda ham vijdon yo'q ekan. Mana shuni ko'rib chiqishlaringni xohlayman. Sağ olunlar, e'tibor uchun rahmat. Keyingi videoda uchrashguncha. Keyingi videomizda xudo xolasa mana shuni qamalishni xohlaymiz. Agar buni qamamasa, qayta-qayta video qilaveramiz. Video qilishda davom etamiz. Mana shu uchastka oydi nima bo'lishi jarayonini ko'rasizlar. Mana rasmi mana shu bo'ladi. Sog' olunlar. Rahmat e'tibor uchun.